O'zi 17800 ketdi qarang, ularning 20 bor edi. 20 ni olib turib, joyida 20 dan sotib yubordi. Perevalmi? Kitobdan toshlimni olib uchatmi? Bir marta boruvdim-da Jahonga. Tex pasporti 16 qilganman, lekin 100% 7804 ko'ryapsiz, 7804. Mana tepadan ko'rinmoqdimi? Mana shu joyga o'tib tushyaptim. Buni puli qanchaga? Tayyorlov ruxsatlari bor, 1 yillik. Jahongir buni yangisini kechib ukamizga olib berdi, 18200 ga oldim kecha olib. 9-6 pultlari bor. Salonlardan bitta ko'rsatasiz. Imini Jahongir obunachilari. Barak, Jahongirga oz baraka qilamiz. Siz bu yoqqa o'ting. Hop. Imini Jahongir. Mana guvohlik ham bor bu yoqda. 17 dedingiz. Ha, 17. 16.5 dan boshladim. Hop. Yo, o'zani 50 ming ustun qilmaydi. Ha. Sizni nomingizdan kelsa 600 baraka. Alboz aka. Ya, 600 mi? 600 mi? Baraka 6. Jahongirnikidan kelsa, ko'chadan kelsa emas. 16 yaning baraka. Ketdimi? Tamom, bo'ldi. Shu mashinasi 16 yaning baraka bo'ldi. 4 ta yumshoq baloni bor. 15300 15400 gacha olamiz. Tinchlik olamiz. Endi tinchlik olganimizdan keyin 400 so'm 500 so'm qo'yib sotamiz. Qarang, 100 so'm 200 so'mga narxni olib, sal mana hamma narsasi borlar, tashlagan narxlar. Hozir 16.5 ga olsak bo'ladi. 17 million mashina 16700 16800 bo'ldi. O'sha ham kam tashadi. Tortildi o'sha. Mashina narxlari tushib boryapti bu masalan. Ha, 1-2 so'mga tashlagan. Ukamni kanallariga a'zo bo'lmagan, Jahongir o'z kanaliga a'zo bo'linglar. Videolarimizni ko'rmasdan o'tkazinglar. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi, bularda bir kurs lichenasi 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Gentra ishqibozlari uchun navbatdagi videorolikimga xush kelibsizlar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek kanal admini Jahongir. Bugungi videomizda, xo'p, har doimgidek Abbos akani oldiga keldik. Abbos akani o'zi ham shu atrofda turibdi. Xo'p, mashinalar har xillardan olib chiqqan ekan, bizga bergan ma'lumotlarga ko'ra hammasi yangi kiribdi. Deyarli qomatda oldingi bozordan mashinalar. Keling, uzmasdan olib ketaveramiz har doimgidek. Xo'p, like, podpiska ayamasdan bosib qo'yinglar do'stlar. Assalomu alaykum. Tashakkur. Ya, assalomu alaykum. Charchamisiz? Yana ikkinchi bet. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Charchamisiz? Siz o'zingiz? Yaxshi kelyapsizlar. Mikrofonlarim ishlayaptimi? Sanalarni aytib qo'ygan do'stlar. Xo'p, sana endi aytamiz. 11-may shanba kuni do'stlar. Soatini aytib qo'ying. Odam kamroq bo'lgan vaqtda ham kam boshladik. Mana xudo xolos soatlarimiz mana to'r. Assalomu alaykum aziz Jahongir o'z kanali aziz akalarimiz, ukalarimiz, qadrdonlarimiz, uzoq yaqindan kuzatib turgan do'stlarimiz, siz o'zingizlar salomatlik, sog'lig'ingizlar yaxshimi? Yana sizlarni mana ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. 4.5 bo'lyapti ekan. 4.5 pasti 5 bo'yotgan ekan. Abetdan keyin mana salqinga sizga bo'ladi. Ha, odam sen kamroqda. Shanba kuni. Qalaysiz, yaxshi keldingizmi? Salomatligingiz, sog'lig'ingiz. Xudoga shukr. Yangiliklar zo'r dedingiz. Hammasi almashib ketdi mashinalarni. Oldingi haftada boshqalarimiz ko'p sotilib ketdi. Ha, muzam sotilib ketdi, o'sha obzorimiz, o'sha akalarimiz olishdi. Boshqa monza? Bu boshqa monza. U sotilib ketdi, yana kelgan. Qancha ketdi aka monza? Monza 17800 ketdi qarang, ularning 20-si bor edi. Ha. 20 ni olib turib, joyida 20 dan sotib yubordi. Ha. Tez bo'lib ketdi hamma narsa. O'tgan videoda sizga tashab o'tdim-ku. Barterga beraman dedi. Ha, 20 bizga o'tdi. Plus minusini olib berdi, ozgina ustiga pul berishuvdi, o'sha raisasini kelishib oldi dedi. U 20 ham ketdi. U 20 ham ketdi, mashina o'zi haqiqatdan yaxshi ekan. Ikkala o'lik ham bizani kuzatib turishgan, ashaddiy okukalarimiz hozir ko'rib turishibdi. Gentr haydigan akamiz ham bizdan ko'ra ekanlar, ikkala o'lik o'zi olgan akamizdan ko'rib turishgan. Oka ashaddiy kuzatib turaman deb mana salomlaringiz ulug'iga yana yetkazdim. Salomat bo'lsin. Yana biz mana Toshkentdan bitta Aksim Gorkiy turadigan, Dankskiyda turadigan Otabek degan qadrdonimiz bor ekanlar, akamiz. Chiroyli gapni gapirdilar. Shunaqa sizga ham tashab qo'ydim. Telefoningizga Telegramni eshitdingizmi yo'qmi? Shunaqa samimiy gapni gapirdilar. Men juda ham bundan ilhomlanib
xursand bo'ldim. Shunchalik bizani o'kukamiz ko'rib, bizga poddeshka berishayotganiga juda ham xursandmiz bundan. Jahongir, mana sizga ham salomlaringizni yetkazdim. Joningiz sog' bo'lsin. Oke, Sergeli mashina bozoridan Otabek aka, alangali salom sizga, oke. Gap yo'q. Shunaqa sizlarga o'xshagan aziz o'kukalarimiz ko'p bo'lsin. Bizga chiroyli efir, chiroyli videolarimizni chiqaraveringlar, sizlar ko'rib charchamanglar. Bugun ham zeyftirib qo'ymaymiz. Mo'san Jahongir ishlarni boshlaymiz. Xo'p. Ayrim sabablarga ko'ra do'stlar, mikrofonimiz bitta. Endi shu nima olib anaq qilamiz Mo'san? Mo'l taqdir taqozo shu ekan. Mo'san to'g'rilasak. Yo, shunaman. Ishni bo'lib turadi. Anaqa bo'lib qolgan. Va'da berilgan, hali bajarilmayapti. Chiqib bitta mikrofon bilan sen ketib yuramiz. Xo'p. Vaziyat qanaqa narxlar bo'yicha? Narx-navolarchi Jahongir hozir kunda salonlar ochildi deyshotdi. Narx-navolar 1-2 so'mga tashlangan. 1-2 so'mga tashladi. Bezluklar ko'payib ketdi. Bezluk avtomat. O'z salondan shunaqa chiqyapti? Salonni men oxirgisi juda ham ko'pchilik telefon qildi. Oke, olasizlarmi? Olasizlarmi? Yo, biz bezluk hozir olmayapman Jahongir. Nimaga desangiz, ko'chada ham bir xil, bozorda ham bir xil turibdi. Hamma narsasi bor, bezluk qanchaga sotilyapti aka shu bezluk? Xo'p, menga kecha chiqishdi 13,5 ming pirlagat qilishdi. Salon o'zidan 13,200-13,300 ga chiqdi. 13,5 ming pirlagat qilishdi. Demak, shu salondan mashina olib chiqib o'zi non qolmadimi deyman-a? Yo, shunaqa, endi nimaga desangiz, o'sha hamma narsasi bor, elegan plus ham, style ham tugadi salonda. Oqimiz bor edi, oqimizni ham sotib oldik, oqqa 16,5 ming dedik-ku. Hozir qanchaga olsa bo'ladi bo'lsam salon bozordan? Bezluklarni hozirgi kunda bilmayman, oxirgisi shu 13,5 ming bo'lsa, gidetdi bir 13,5 ming, 13,700, 13,800 da. 14 mingga lekin bir hafta oldin 14 ming edi. Bir hafta oldin 14 ham sotilyapti. Hozirgi kunda 13,600, 13,5 ming. Menga kecha 13,5 ming prodagat qilishdi, men olmadim. Undan arzon qilib beraman, oke. Dogor bo'ldi ishda, men o'zim olmayman. O'z bezluk kam olardim o'sha. Endi yaqinlarimiz chiqib qolsa olamiz. Hamma narsasi borlar qancha sotiladi? Hamma narsasi borlar. Endi qarang, 100 so'm kissimga narx-navolar sal mana hamma narsasi borlar, tashlagan narxlar. Hozir 16,5 ga olsa bo'ladi. 17 millik mashina 16,700 16,800 bo'ldi. O'sha ham kam tashadi. Tortildi o'sha. Mashina narxlari tushib boryapti bu masalan. Ha, 1-2 so'mga tashlagan lekin. 1-2 so'mga tashlagan, men o'zimni ham hozir ko'rsatib o'tib ketamiz. Nechta mashina olib chiqdingiz endi? Obshi, xo'p, 10 ta bitta ko'rsatasiz. 10 ta qora 3 ta oqimiz bor. Bular hammasi yangi, orada bitta ikkita eskisi bo'lsa kerak, qolgan hammasi yangi mashinalarimiz. Bo'lsam qoralardan boshlaymizmi, oqlardan boshlaymizmi? Endi qorani ishqbozlar ko'p, qoralardan ko'raveramiz. Keyin oxiri tugatamiz. Ya, ko'rishayotgan ekan, o'shanga aytaman. Davestigini oqdan boshlaymiz. Mayli, mayli. Yuring. Bo'lsam mikrofonimiz bitta, aziz obunachilar bo'lasiz. Demak, mikrofonni akaga topshiraman. Yo'q, siz mashinalarni tanishtirasiz-ku. Xo'p, operatorlik bo'ldi, shunaqa qilamiz. Kelay Jahongir. Alisher, qalaysiz? Yaxshi aka. Salomatingiz yaxshimi? Zo'r bolasiz siz ham, bora. Xo'p, Jahongir. Ko'rsatamiz buni. 23. 23 bu, 10 ming yurgan. Kraska. Bu kecha olgan mashinamiz bu. Kraska toza? Toza, ha. Benzinda ekan. Ha, benzinda. Kecha olib kirdim uni Jahongir, 10 ming yurgan. Va chexol polifon. Bu kecha payt olib kirdik Jahongir uni. O'zimiz ana yaqin akalarimizdan oldik. 70 Qashqadaryomi? Ha. Qashqadaryoning mashinasi. Qadirdonlardan oldik. Buni 12,300, 12,200 deymiz, 12,000 qilib beramiz Jahongir buni. Ko'ryapsizmi, bezluk mana bor. Mana mexanik ekan bu. Mana mana shunaqa qilib bozorda ko'payib ketgan. Mana mana shunaqa mashinalar ko'p bozorda. Lekin buni bilmayman, nechta sotilayotgan Jahongir? Bu nech pul oxiri? Buni bo'lgan taqalgan narxini 12 ming qilib beraman. 10 mingmi bu? Mexanikada? Mexanika 2016-yil. 10 mingga ko'rasizmi? Pochkami bu? Yo'q, 2016-yil mexanik. Ha, 16 mi? 2016. Ha, 2016 ekan Jahongir. 28 ming yurgan.
eshigi yopiq ekan. Kimniki bu? Shu qo'shnilarga bo'lsa kerak. Ha, shu yerda shu opalarga. Mana telefon raqamlari bor ekan. 10 ming pochka. Kraskasi sozanmini? Kraskasi top toza. Nech pul? 10 ming. Yuri. Pochka. Yurgan 28 ming ekan. Ha. Bu qizuv lekin 28 ming yurgan. Kraska yo top toza. 28 ming yurgan lekin Jahongir qizuv. Qani ochib ochuvmi shu? Kalti bormi, aka? Miteki? Tekshirib ko'ramiz. Bitta menga qiziqyapti-da shu 28 ming yurgan 2016 28 ming. Qiziqdi-da. Qalantiradi. Qani, ana narsalaringiz bormi oldingiz? Ha, yonimda olti ishlaramiz. Siz ochib tursizlar. Yo, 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 sekin imijimizni qilamiz. Xo'p, to'xtayman. Tekshirganim olib keldi Jahongir. Birmi? Ha, oching. Xo'p do'stlar, mana bu 2016 yiliga nisbatan probegi ancha kam, 28 ming, shuning uchun hozir tekshirib ko'ramiz deyapti. Abbos aka. Bemalolmi aka? Proverka. Egasi keyin motordan kelib glyushitlar chiqib ko'ring, bexijolat. Xo'p, ABS tormozlar bor, mashina benzinda, kraska toza deyildi. Ideal holatda turibdi. Yurmabdi-da bu. Kam yurganda bular. Ejigar pul. Nonga chiqib kelishga olgan bo'lsa. Nonga borib shunday vaqt degan. Nonga chiqib kelishga xizmat qilganmi, ha, uyga. Yangi magnitofonlardan qo'yilgan ekan, do'stlar. 16 lik bunaqa bo'lmagan, menimcha. Hozir ha, aka? Hozir bagajdan bitta ko'rib o'raylik. Zapaskada hammasi joyida. Xo'p. Olib keldingizmi, aka? Mana olib keldim. Tekshiramiz endi do'stlar buni. Suvda endi mana. Qara abos aka, men ayamadim. Nima desiz, bizani ko'rib turgansiz obunachilarimiz. Ha, deb o'zimizni mashina tekshiraver, maqta uramiz. Ha, faqat o'zlarinikini tekshirar ekan-da. Okamizdan ko'rib turganlar, Jahongir uzdan ko'rasizmi, aka? Keling-chi, qani. Assalomu alaykum. Okam, mana hozir ko'risha olmadim, Jahongir. Siz o'zingiz salomatligingiz qanaqasiz, aka? Bizani chiroyli obunachilarimiz bitta ismingizmi, aka? Sherzod. Sherzod aka. Qayerdansiz? Hozircha Toshkentda ish olayapman o'zi, Qashqadaryodan. Qashqadaryodan. Qashqadaryo boshqa daryo deydi. Ko'rdim, tandirga nima qilib, men ham aytdim. Bularni o'zim Qashqadaryo bo'lib. Katta nomrading Qashqadaryo tandiri. Bizda Perevaldan. Perevaldanmi? Kitobdan Toshliyimni olmoqchi. O'shatmi? Bir marta boruvdim-da Jahonga. Inshaalloh bitta mashina qilib bering, mana bugun bosamiz. Bo'ldi, aka. Tandirsa tanishing. Aka, mana shu mashinani qarang, qora, mana mana navestel 3 ta. Xohlagan tanlaymiz endi obzorda. Ertak u chiqsa, ertak o'zingiz ko'rib layklarni bosib qo'yasiz. Qashqadaryoli akalarimiz ham layklarni bosib qo'yasizlar. Biz davom etamiz Jahongir. Nima bo'ldi? Xo'p, qarang. Ketdi mana yoqdim telefon. Tablonni ko'rdingizmi? Ha, ha, bor, ko'rdim aka. Assalomu alaykum. Tablonni ko'rsating. 28 ming degan Jahongir. 16 ekan. Pochka. Sizga arzon. Qashqadaryodagi akalarimizga arzon qilib beramiz. Hali gaplashamiz. Baniki emas, mana akalarimizniki. Sizga arzon qilib beraman. Yo, gap yo'q, lekin qarang. 28352. 2016. Xo'p, qarang, 14 programmasi bo'lgan ekan. Kuz deyarli 14 ekan Jahongir. 1.6 motorni ko'ryapsizmi? 1.6 motor 14 ekan kuzib, aka. Jahongir. Nima bu? Lasettidan taqlanganmi? Endi bitta qani mana 78.04 bitta ko'ramiz. Balkim ziyoni shokkan bo'lsa kerak. Kuz o'ziniki 14 ekanmi Jahongir? Kuz 14. Tex pasporti 16 qilganmi? Lekin 100% 7804 ko'ryapsizmi? 7804. Mana tepadan ko'rinmoqdimi? O, mana o'sha joyga opto tushyapti mana bitta mana. Ko'rdingizmi mana? Ko'rindi. Shu joyi. Lekin yurgani o'zini halol ekan. 28352 ekan. Mana endi ko'rdik. Endi qiziqroq bo'ldi. Endi hozir aylanganda ham boshqacha bo'lib qoladi.
Bittaga buni oxiri taqalgan nechta pul ekan? 10 ming aka. Mana 10 mingda, 10 mingni olib beriladimi? Kelursa, Jahongirni nimasidan kelsa hozir o'zi. Obunachilardan. Obunachilardan kelsa kelishtirib beramiz, aka. Bali. Olib beradigan joyi bor. Kimda Jahongir obunachilariga? Hozir bizga telefon qilib chiqib ursin-da. Ha. Navoda qiziq bo'lsa, kelib bizning joyimiz turibdi bu. Kelsa yana anaqa qilib beramiz. Keling Jahongir. Ha, kengisi 10 ming yurgan. Ko'rsatdingizmi? Buni ham ko'rsatamiz endi. Keyin qorada ko'chib ketamiz. 78 ming yurgan, 20. Aha. Avtomat. Bitta tanishtirib olasizmi? Keyin men qoradagi tanishtiraman. O'zingiz ko'rsatib ko'ring. Xo'p, 2020 78 ming yurgan, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Abaslarimizlar bor ekan, mashina benzinda, lyuk, sakadiski, xullas. Salon holatini ko'ringlar, chexolpolik qilib olishimiz kerak ekan bunga. Pultlar qo'yilgan. Bu narxi qancha aka? Ha. Narxini hisob qilib beramiz. Qancha? Okam ham so'rayapti hozir. Bir tola oq qilib ish qilib beramiz. 20 ni 78 ming. Ish bildingmi? 12. Yetmadim hali. Bu akam Qashqadaryodan kelibdilar, bizani kuzatib turar ekanlar. O'shanga nima deysiz? 2700 ga bo'lsa 400 qilib bersa bo'ladimi? 400. Kraskalar, yurganlar halol. 12400. Holaga ko'rsatib deb mana qilib ko'rasiz. 12400. 12400. Rapasi uchmi? Sizga yoqsa undan arzon qilib beramiz. Sizga mana shu mashina yoqsa undan arzon qilib beraman. Qancha tandir olib beraman? Tandiringlar. Men boramiz tandiriga, okey. Bizani, okey, aziz obunachilarimiz xafa qilmaymiz. Okey, o'zini puliga mana oldingi safar qara imingni Jahongir. Qashqadaryoda akalarimiz olib ketishdi-da 16,5 ming degan. O'zimga ishonasizmi 16400 ga oldim. Mana shu akalarimizdan oldim tirishlik. 16500 ga Jahongir mana beraman dedim. $100 foydasi beribdi. $80 qoldi misolda. Aytmoqchi emasdim. Ya'ni gap bilan yuramiz biz, ya'ni aytib keturmaymiz. Gap spoti mana ham deydi. Shunaqa spotlarini qildi-da, ya'ni uni YouTube'ga olib chiqaramiz dedi, xijolat bo'ldilar. Bo'ldi, aka. Ko'ringlar, Jahongirni ko'rsa, aka bemalol ko'ravering, maqul bo'lsa baraka qilamiz. Xo'p, 22 ming. Ha, 22, 44 ming yurgan. Kraska. Kraska toza. 4-chi pakalning gazi bor. Abezda bor ekan. Ha, abezda bor. Mexanika. Mexanika bitta ko'rsatasiz buni. Tuzomisizlar? Assalomu alaykum, alaykum salomatlik, yaxshi. Gazi ham bor, bitta ko'rsatasiz gazini. Buni ha. Okan negativ yozarlar deyman, okey. Ya, hammasi realni bizdi. Oldi qochdi gap yo, to'g'rimi Jahongir? Ha, buni Jahongir shu afzollarimizni 12300, 12200 deganmiz. 12000 bo'lsa qilib beramiz. Gazi bor. Kraskasi toza. Malonlar 4 yumshoq baloni bor. Pulutlari bor, tayyor holatda. Savdo qilinadimi aytganingizni? Hmm? Savdo qilsa bo'ladi. 12 gami? Dog' qolsa qilib beramiz, ha. Kelishsa, kelishsa qilib beramiz. Qaysi mashinaga? Xo'p, qarang, oqlar tugatdi, 4 ta oq qoldi bu yoqda. Mozani ham ko'rib ketaylik. Mozani tugatib olamizmi? Ha. Bo'ldi. Mozani olsam, boshingizni Jahongir. Bu yangisi. 23. 23, ha. 11 ming yurgan kraskasi toza. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Kraskasi 1.5 atmosferniymi? Ha, atmosferniysi bu. Shu benzin tanlamagani. Bu tayyor ekan, yaxshi insonlardan olinglar buni ham. Mana ichlarini ko'rsatasiz. Oldi chiroq, orqa chiroq. Tayyorlab kel, 4 yumshoq balon. 909 pulutlari bor. Pulutlarni ham shu tepada 4 ta ko'rsatib qo'yasiz.
Sambofellari bor. Zapaski shart emas turi, tegini endi ko'rsatib ko'ramiz mana. Orqa ganam dollari bor. Buni puli qancha aka? Tayyor ruxsatlari bor, 1 yillik. Jahongir buni yangisini kechib ukamizga olib berdi, 18200 ga oldim kecha olib. O'zani yangisini 18200 ga oldi. 18-18.5 sochib o'tdi yangisini. Endi tayyorda, shu navrotlari bor. 18.5 bo'lsa qilib beramiz buni. Tayyorda, tayyorobka 4 yumshoq balon 99 puliti bor. Samufel tayyor. Qarang, buni muzdan tugatamiz, Jahongir bittani 22 ni olib, buyoqqa tugatamiz. Bo'ladimi? Bemalol. Bo'ldi. Kevras. Xo'p. 42 ming yurgan. 22. Eski mashinalarimizdan shu turibdi, xudo xolisi bu ham egasini poylayapti. Gazlari ham bor. Ha, gazlari ham bor. Yo, yo, kraska yo'q. Tayyorlovga ruxsatlari ham bor. Ichlarini ham bitta ko'rsatasiz. 906 pulitlari bor. Ha, zapaska baloni. Propani, propani qaray Jahongir, mana 48 tali shu tabletka. Bu o'zi propan bor, men oldin yaxshimas yurardim. Metandan yaxshiroq olgan. Qayoq tomonlama bilasizmi Jahongir? Mashina yaxshi yurar ekan. Ha, pastdi, shunaqa ekan. Metandan sal yaxshiroq ekan. Propan, o'shan tushmun kelsa, Allohga chiroy, gazi bor. Yurgan 42 ming, 22. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi kelsindi mana aka? Yo, mashina sotdim, shuni olib chiqib beray akalarimga. Xudo xayrli qilsin. Qalaysiz? Tuzumisiz? O'zi yaxshimisiz? Almizani ko'rib turgan. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizni ham ko'rib. Aylana bey. Olinglar mashinalardan. Ustamaga sizni ham ko'rib turgan insonlar bor deb o'tdi. Sizni ham muxlislaringiz bordir, okey? Ishansin. Boringizga shukr. Xursand bo'l. Rahmat aka. Chiqing, xo'p. Jahongir, keling endi, xo'p. O'rtani muzdan oldik. Endi qarang, 22 dan boshlaymiz. Bu ham yangi bitta balonlarni ko'rsatib o'tib ketasiz. Ey, Polta aka, imtihondan o'tdi mashinangiz, aka? O'tdimi? Ha, o'tdi, aka. Gapir. Jahongir bu okamiz bu polda ekan mana shu. Bozorni. Assalomu alaykum. Siz o'zingiz aka qalaysiz? Yaxshi mashina. Boyiga 16 okam mashinalari. Tekshir o'zini halol ekan. Buni ham ko'rdikmi? Ko'rsatasiz? Abezlarini. Orqalarini ko'rsatasiz. 906 pulitlari bor. Salonlarini bitta ko'rsatasiz. Voy, 3tami navrotli bor edi, 4tami. Ya endi u tepada mashinalarimiz hali endi boshladik-ku. Ha, ulami? 16800, 17000 dan ketdi. Bir X qo'yadik-ku narx. Ha, ha, ketdi ular hammasi. Navrotli hammasi ketdi. Jahongir shanba kuni 3ta, yakshanba kuni 5ta mashina sotganmiz navrotli. Ular ketib sotilib ketdi, uni yana olib kirdik. Balon bor. Ha, buni qarang. Baloni bor, o'sha Ferrari yani kapalak deydi, kapalak baloni 906 pulit. Ha, tayyorlovkani o'zimiz yopishirib qo'ydik. Mashina tayyorlovka qilib qo'ydik ustini. Tayyor holatda. Buni 15.5 ming dommiz. Necha pulga baraga qo'yamiz? Uni ham ana qo'shib qo'yaylik. Baravarga. Yo'q. Garajga qo'shib qo'yaylik sizga. Ha, men hisobimga. Bizni hisobga. Ha, bildi. To'liq qo'ygandir garajni. Savdo qilamiz. Ha, savdo qilaylik. Orib chaqiring. Orib chaqiring. So'radimi? Orijon, Alisher, kelaman mashinani baraka qilinglar Jahongir mana. Buni garajga yuboringlar Qashqadaryoga. 15.5 deyapti. 15.5 ming domba. Yana baraka qilamiz. Bo'pti. Baraka qilamiz buni hozir. Qancha bo'lsa olasiz? 22 52 ming yurgan. Anlari 22 ni aytdingmi? Pulini? Unimi? Ha, uni 15 ming qilib beramiz. Sani ham bitta abzor qilib yuboring. Ya, uni qildim. Propan gazlari. Ha, ha. 5 ming qilib yuboramiz. Anisi. 15 ming 200. Orib?
Ya 15 ming. Ya ikkita davon qilinglar, to'xting. 15 ming 200 qanisha ratdi. Och, nech pul? Nech pul qilamiz? 100 so'm qo'yishsizlar. 15 ming 300. 15 ming 300. Maqsad tushirib, narx tushirishmi yoki ko'tarishmi, nima o'zi? Ya, tushirish. Ya, endi haqqoniy bo'lsa, adolat bo'lsin, deydi. Tepteks 15 ga bering bo'lmasmi? 15 ga beramiz. Endi og'izchi qanisha bitta narsada 15 yarim ming deymiz. Sen hozir 500 so'm o'tib olsang hamchi. Mana shu pul ustiga qo'yilgan noto'g'ri shu fikri bo'lib qoladi insonda. O'shancha haqqoniy bo'lsa 15 yarim ming deymizmi? O'rtasini olaylik deydi. Aytgani bo'lsa boshlaydi. Ha? 250 shunda. 250 bo'yaptimi? Bo'ldi. 250 ga baraka bo'ladimi? Qanisha? Bo'ldi, sizga baraka bu. 15 ming 200 ga. 15 ming 200 ga. 50 tushamiz bu yerda. Shu beraylik, obunachi. Ha, Olijon? Bo'ldi, 250 tushdi, ukam, sazasi o'lmasin. Bilaman sazasi. Sizni ham sazangiz o'lmasin. Bizani aziz obunachilar 15 ming 200 ga kelasizlar, shu mashinamizni qilib beramiz. Keling endi. Boshini muzamiz yetdi, 22 ming yetdi. Xo'p, keyingisi Jahongir. Xo'p, 23 bo'ladi mana. Navrotligi endi kelyapmiz Jahongir. 13 ming yurgan, 23. Kraska. Kraska toza. Jahongir, men kamdan kam benzinda. Petno-metno bo'lmasa, atak toza mashina sotaman. Bari videoda aytib ketganmisiz. Ha. Yo, mashinaga 100% javob beraman. Bemalol. Ko'ravering. Mana mali bu rol bar. Polik chixol. Hop, 907 ekan, 907 pul. 907, 4 yumshoq baloni bor. Zapaski tushgan nima bilara deb ko'pchilik aytishadi Jahongir. Akkuratni yaxshi haydalgan mashinani zapaskasi qo'yib, masalan, teshiladi baloningiz. Shunga gapirib ketaylik. Balon teshilgan bo'lsa, zapaskani qo'yasiz, to'g'rimi? Qancha kilometr yurasiz? Ko'pchilik shuncha biz aytamiz, zapaska tushmaganimiz, mashina akkuratni chiroyli haydalgan mashina shunaqa deyiladi. Urinmagan mashinada, balon teshilmagan demoqchiman. O'shani zapaski mana tushmagan. Yangisini olib qo'yib qo'ysiz ham bo'ladi. Bu o'ziniki zavod. 13 ming yurgan mashina. Narxi buni 17 ming deyapmiz Jahongir. 23. Navrotlar bor. Navrotlari bor. Ha, buni ham qo'shib qo'yamiz. Qo'shib qo'yaylik. Qanisha, buni ham baraka qilamiz bo'pti bu. 23 navrot. 13 ming. Bittaga buyoq keling siz ha? Aytish qancha bo'lyapti aka? Hali man bilan mashinani yeguryapti. Kelinglar, baraka qilinglar. Man 17 ming dedim aka. 17.5 baraka. Yo, yo, 17 ming dedim. Qimmat aytib yormaysiz siz ham. Ya bu bolaga ko'taradi. Ya. Yo, Jahongirga qo'shib qo'yishimiz kerak mashina. Ya Qanishariga qo'shamizmi? Qanisha, siznikidan mashina ko'paytiramiz. Jahongirga 500 berib yuborsak xursandlar. Ishlaqami Jahongir? Yo, yo, obunachilarga bo'lsin. Bizani aziz obunachilarimiz, yaqinlarimiz bordi. Hazil, hazil bilan. Hazillashib turamiz. Yo, xo'p, nech pul qilib beramiz Qanisha? Mana Umid aka. Nech pul qilib beraylik? Boshlaylik. 16.5 dan boshlaylik. Qara, Jahongir bitta ochuvchi gap. 17 dizman bo'lsa kerak. Ya, ya, 17 ming dedi. 17 ming dedi. Ana siqab. Jahongir obunachilaridan kelsa, imini Jahongir obunachilari. Baraka. Jahongirga hozir baraka qilamiz. Siz bu yoqqa o'ting. Xo'p. Imini Jahongir. Mana guvohlar ham bor bu yoqda. 17 dedingiz. Ha, 17. 16.5 dan boshladim. Xo'p. Ya, o'shani 50 so'm 300 so'm qilmaylikmi? Ha. Sizni nomingizdan kelsa 600 baraka. Aboz aka. Ya 600 600. Baraka 600. Jahongirnikidan kelsa, ko'chadan kelsami? Shunaqa qilamiz. Jahongirdan 16600 mi? To'g'ri. Sizniki 16600. Qanisha? 16.5 da o'zi bo'lsin. 16.5 o'zi bo'lsin. Ya, ya, endi to'q qilmaydi jupim bilan. Olib ukam, sen nima deysiz? O'zimiz qalb. Ya, ya, ya. Uchinchisi qalb bo'ladi, deydi. Qalblar yig'ib. Ha, ko'p-ko'p chinimadan baraka qizroq bo'ladi. Qalblar yig'ib. Bo'l. Ikkita tomon bular 16600 dedi. Qanisha ukam 16.5 dedi. Sen nima deysan? 50. 16650 gami? Xo'p, o'sha deganda sizlar gapirib ketdik. Nima bo'lsa ham baraka shu bersin. To'ppa-to'g'ri. 16 yaringa baraka. Ketdimi? Tamom, bo'ldi. Shu mashinamiz 16 yaring baraka bo'ldi. 4 yumshoq baloni bor. Narozi. Daholasa bizani aziz obunachilarimiz qanaqa hazil-huzul qilamiz.
Hammasi kim uchun? Azobini ochil uchun. Bu ham 20 Jahonga. Bu ham sveji 10000 yurgan. 23. Kraska yo'qmi? Ya, ya, 100% soza. Benzinda? Shunaqa. Allah Amerikanlıkta var koptu. Tanyerovkası uksatı var. Tört yumuşak balonu var. Hop. Hop bunu pülütüyor. Hala halatı. Hepsi kadın böyle basın mı? Hadi yani hala. Kep tuttu. Bu Navrot kılınma geldi bu. Endi qanaqa skromniy variant. Kim yo'q skromniy yo'qadi mana Alloh orqa chiroq, tayyorlikka bor, bo'ldi o'z jentraga. Bir xilda tayyorini oladi misol. Endi buni baribir Malibu bar rol qo'yganda mana Malibu bo'lib qolmaydi, shunga yaqinroqdek baribir. O'zi uchun qilasiz. Narxchi endi. Xo'p, buni 16 yarim ming qildik, to'g'rimi? Ha, barakaga. 16 yarim ming qildik. Buni o'zimiz baraka qo'yamiz. Baraka endi. Endi buni xo'p. Bozorga qarang, svejiydi bu ham. Yangi narxi shunaqa bo'lmaydimi? Bekzoddan so'raymiz, mana Bekzod telefonda gaplashib turibdi. Bekzod narxiga biz boylab narx chiqara olmaymiz. Qani mana ukam biladi-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bekzod, tuzonasan? Ko'rishib aloqa bizani a'zobunachilarimiz bilan. Assalomu alaykum. Hurmat obunachilar, yaxshimisizlar, yaxshi turibsizlarmi? Sog'lig'ingizlar, ahvolingizlar asosan shu safardagilar. Tinch omonmisizlar? Yaxshi turibsizlarmi? Nima xizmat aka? Bekzod, biza qara, baraka qilish kerak. Shuni baraka qilish kerak. Narigisini Malibu rol bar balonlari bilan. Endi qara, men o'zim narxini bilaman o'zim mashinalar. Endi ko'chada baribir yonim atrofimiz etganlar qiziqroq bo'ladi-da. O'shancha aytmoqchiman. Men mashinamiz 23 mana. 10 ming yurgan. Premier yaxshi ekan. Ha, yurgani yaxshi. Old Amerikanki. Amerikanki o'tdi. Tuyumcha baloni bor, tayyorlovkasi bor. Minuvchi bormi hozir bunga yo narxini chiqarib ketish kerakmi video? Narxini chiqarib ber bizga. O'sha narxni biz aziz obunachilarimiz kelsa, o'sha narxni beramiz. Noto'g'ri o'ylamanglar, hurmatli obunachilar. Hamma narsa o'zining narxi bo'lganda bozorda. Qarayodan o'tirqani. Narx biz 9 ni aytamiz buni. 15300 15400 gacha olamiz. Tirichilik olamiz. Endi tirichilik olganimiz aka 400 so'm 500 so'm qo'yib sotamiz. Lekin 15 mingga oz topa olmaymiz. 10 ming yurgan maoshlarni Olexda ham, Avtelonga ham qilamiz. Ko'chalardan ham qilishyapti. Zazozchi bolalar bor, 100 so'm 200 so'mga top beradi. Undan bundan tanish bilishi ko'p, yo'q-yo'q qiladigan bolalar bor, bizga chiqishadi. Abbos aka yoki Muhammad Bekzod aka moshina chiqyapti ko'rasizmi deydi. Xo'p deyman. O'rta nechi pul deymiz? 100 so'm yoki 200 so'm deydi. Sal kelishtiringlar, tikka bo'lib kelsa kelishtiringlar deymiz. Agar yo nadmanlik bo'ladigan bo'lsa, 500 so'm ham zazod berganmiz. 1000 so'mga ham zazod berganmiz. Malibu da olamiz, Traversla olamiz misol uchun. Anaqasi yo'q, hammasi o'z narxida. Endi biz jem olib sotamiz. Ko'pchilik jem sinadi, kutib turinglar, yo'q. Bu gapni 10 yil oldin ham eshitganmiz. To'g'risi 10 yil oldin ham eshitganmiz. Hozirgi kunda taxminan 16 ming atrof sotiladi shu mashina. Shunaqa. Maqlamiz aka endi. Nech pul deding? 16 ming. 16 ming. Endi sizga minus olib qolmasin. Taxmin ham aytdim-da. Yo, yo. Mana shu ukam, men o'zim yaxshi ko'raman ukamni, Bekzod. Bizani ko'rib turgan aziz obunachilarimiz ham Bekzodni bilishadi. Loyim ukam ishlaringa omad. Omad. 16 mingda Bekzod, 16 mingga baraka ukam. Sani omingdan kelishsami, shu kanal nomidan kelishsami, 16 ming degandan keyin mana shunga 16 mingga baraka qilamiz ukam. 16 ming baraka, bitta yaxshi obet qilib beramiz. Bo'ldi, yaxshi so'z. Qara Bekzod, Ahmadga bitta beramiz, 500 mingli sertifikat beramiz. Voucher. Voucher. 4 kishi kirsa mazza qilib ovqatlanib ketadi. Agar musofir bo'lsa, ya'ni Toshkentdan shahardan, Sochidan, Viloyatdan. Ya, o'shani Qashqadaryo, Surxondaryodan biz uning uchun ham addushi mehmon qilamiz, yurakdan qilamiz. Men aytmoqchiman, kelishsa shu ukam aytdi 16 mingda-da, anisha Jahonga aziz omonachilar 16 mingga baraka qilamiz. Qalay, kelishsa shundoqa mehmon qilamiz. Toshkentda ham mujiklar bor, gapiga javob beradigan daston deydilar. Sog' bo'l, Bekzod, ishlaringga omad. Buni tugatdik. Xo'p, bitta ma'nosini ko'rsatamiz. Yo, Bekzod seniki bu. Yo'q, bo'ldi. Men yo'q, men ketdi. Xo'p, bundoq ketamiz.
19 dan boshlayman, 23 ga yanishib ketdim Jahongir. Hop, 19 60 2000 yurgan. Begzod ukamizda ham mashinalari bor. Sunnat kanaldan, qaysi kanaldan chiqadi Begzod? Qanaqa Jahongir? Shu Lazbek. Lazbek sunnatda chiqadi, baraka topsin. Hop. Abezi bormi uni? 19. Bu ham yangi mashina. 67 ming yurgan. Kraska xafa qilmasmadi Jahongir. Kraska mashina menda deyarli yo'q. Bo'lsa ham men olmayman, yo jam bo'lmasa, petnosi bo'lsa, strashimi bo'lsa olib etib o'tamiz. Xo'p, Jahongir buni 12810miz, 12710miz. Buni ham kelsa aziz obunachilarimiz shu puldan o'tib beramiz. Bo'ladimi? Qancha oxiri shunda? Xo'p, 12600 qilib beramiz. Bo'ladimi? 12600. Ha. Ya nimadir o'tib berish mumkin agar kelsa. Tepasidami? Ha. Bo'ladi. Ustiga savdo. Bo'ladi. Kelsanglar yana chiroyli narxda qilib beramiz. Keyingisi 2176 ming yurgan. 4-chi paketlarda gaz bor, 4 tuyumshoq baloni bor. Oldi Amerika orqa o'ptiri. Oldi Amerika. Oldi nima? Noto'g'ri gapirdim. Oldi Amerika aka dedim, shekilli. Amerika. Ay. Endi xatolik bo'ladi, ish bor joyda. Yanish ketgan bo'lsam, imor uzr aziz obunachilar. Endi mashina ko'pdi Jahongir buni endi hamma har birini esizdi bir xil esdan chiqib qoladi ko'rdingiz hozir yanishib ketdi hammasi qolyapti bu Begzodniki ekan to'rtta tepasi Begzodniki ekan ko'rsatingizmi hanisha xo'p buni bozorga 13800 deyapmiz 13800 dan arzon qilib beramiz to'rt yumshoq balonni ham ko'rdingiz gazlari bilan 13700 qilib beramiz buni tayyor holatda oldi tayyorobkalari ham bor kraskasi 100% sozi xudo xolasi o'zini haloli keyingisi 40 hop 22 yo'q qanaqa bu skromniy variant bu kalonka malonka eshiklariga qo'yib 4 yumshoq balon qo'yilgan benzinda yuring yana 42 ming bu aniga o'xshagan bu ham 42 ming bu ham 42 ming Mamunası nariga 52 ming edi. Narx qanaqagi? Xo'p, buni narxini arzonroq qilib beramiz buni. Ha, 14700 qilib beramiz Jahongir buni. 14000? Ha, 700 qilib beramiz. Kelisi yana tepasida chiroyli narxlar yana xursand qilib shu bozorlardan chiqarib yuboramiz deydi. Keyingisichi? Keyingisini ko'rib ketamiz. U ham 23 20 ming yurgan. Xo'p, men stolimiz xalaqit qilmaydimi sizlarga? Bu ham navrotli. Bitta o'tas. Xolasiz yo tomondan oling, qalisha. Bu xolasiz bu yoqdan. Ha bitti bana. Malibu rol, bar, Tesla, 906 pulut, tayyor öpke, glass istiyor öpke, oldu Amerikan ki. Orka öpte, 4 yumuşa balonu var. 20 bin yürüyen. 20 bin yürüyen. Bu kaç yani? Ha, bunu ne şubuk veririz yani? Jahongir. Şimdi o siz ayetlerim, hamma ayet. Ben de bu siz sen Ha, buni 16800 deyapmiz. Kelisi 16800 dan arzon qilib beramiz. 16800. Ha, 16800 dan arzon qilib beramiz. Bu ham tayyor holatda. Bemalol ko'rishamiz buni ham. Keyingisiga. Keyingisini ko'rsatamiz. Men orqasida qanisha narsalarimiz bor. 9000 yurgan. Ha, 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 bu ham yangi mashinamiz. Bu ham skromniy variant. Buni abizlarni ko'rsatasiz qanisha? Keyin salonni ko'rsatasiz. Ya, hamma narsasi bor buni. 4-chi paketlarini.
Şu bunda bizim ahirgi maşinemiz bize geldi mi? Ahirgisi. Evet, şu ahirgisi. Abi oldu hemen sen. Maşin bant sıkılıyla genke. Portletemiz mi yani? Portletemiz mi yani? Eşim koyalımız. Bonus basın. Ben bomba genek basın. İstakalarlı dedi ki. Karay anı oldu. Şu oldu videolarımız anı okuyayım. 16 yarım ekip var dedi. Esli ismi. Kaç kadar öyle okuyalarımız olup geçiş dedi. Ya orta turumuz ya bize. Kim? Ne ola gali? Bize şu anı yapıp götürdük. Sıraz uşak günü uzuzdu. Ben hemen işte bereke olup gitti 16 yarım ekip. Yani okeylerimizi yettim, videoya çıkardım. Biz hani harikattan gel bu konusun, harikattan şu nâh, reyanli nâh, bu sınıf op çıkarmış, hicalat bol işte. Yani biz hani belki kuzat turuşkendir, okey, ülkeler. Biz hani kuzat turu geldi, yakıldı. Ben işte maşallahımızı neş bile etken bu şey, şu nâh ki birimiz. Kelisi belki tepe isteyeni ot birimiz. Hamasi bizdan az obunachilarimiz uchun bo'lyapti bu narsalar, mashinalarimiz. Aytmoqchiman, qo'llagan arzon qilib beramiz. Endi bozordan endi men turistman ekan, Bezod, okalar yaqinlarimiz mana degan bo'lib yo'qdi. Hozir aytsak, ular ham noto'g'ri tushunishadi, boshqa okuklar ham noto'g'ri tushunishadi, undan arzon qilib beraman. Kimdir bozordan baland oladi. Ko'chadan demoqchiman. Endi aytmoqchi bo'lgan kimdandir arzon qilib berish emas, yo'q, yo'q. Shuncha vaqtga sot shunaqa mashinalaringizdan o'zingizning mashinalaringizga nisbatan yana ham arzonroq. Ey, endi men o'zim mashinalarimga uchun javob beraman. Endi kimdir ko'chadan qimmat olib qolishi bor, kimdir arzon olib qolishi bor, kimga barterga o'tadi, kimdir qarz olib qolib o'tkazib yuborishi bor. Hamma har xil oladi. Endi aytmoqchi bo'lgan, necha pulgacha sotgansiz? Nimani, mashinanimi? 23-9000 yurgan. 9000 yurganini. Jahonga mana kecha yolg'on bo'lmasin. Bizani kuzatib turgan Bekzod degan qadrdonimiz bo'ldi. O'zlari Amerikada ishlardilar, Toshkentga keldilar. Bizani anchadan kuzatib yurardilar. Okey, mashina qilib bering, mashina qilib bering deb. 9000 yurgan. Bekzod o'zlari ham hozir videoda chiqqanini ko'rib turibdi, ko'rsalar kerak. Qarang, 9000 yurgan. Puli yo'q, ishlasasi yo'q. Keramika payrobga qilingan edi. Şu maşinamızı 16300 ge bereke kaldı. 16300 ge. 9000 yurgan maşina. Kaç kişi verir? Neş bir kişi verir. Hazır onu arzam kişi verirse şu kadırdanımızdan o ki bizliğin 16300 lejede ki selamı dedi. 16300 kişi verdiz. Yani gazliğini memin kişi verdiz. Ne olur şunçlara mümkün. Yani. Masam o'zingiz bir narx ayting. Bo'lsamchi, ana sixam ko'pam kuymasini oluvchiga ma'qul bo'lsin, sotuvchiga ma'qul bo'lsin. Ana ikkita tomon rozi, rizoli bo'lsa, baraka bo'lsa, o'shanda nima deydi, ana qanchani ko'zlab kelsa bo'lar bu masam? Bali, qarang. 16 yarim ming deymiz-da. 16 yarim mingni arzon qilib beramiz. Lekin 23 li boya Bekzod ta'm etdi. Gazliklari 15 dan baland sotiladi. Hozir kunda mashinani tortilgani hisobiga buli mana shu luklilar уже tortildi ko'chada ham, salonda ham, zavodda ham bez luk, bez abe chiqyapti. Kindir bu, ana yana bitta dakmi bulu bor. Keyin sarv rangi ham bor, novot rang. Zevs. Zevs rangi ham, o'shalar ham chiqdi, o'shanga ko'payib ketgan hisobiga dogor bevorchdi, o'shaning uchun buli tortilib qoldi. Shartnoma oldingizmi? Yo, nima qilaman men endi? Ko'pchilik o'z telefon qilishyapti. Shartnoma bizga kerak emas. O'zi shartnoma bo'yapti hamma. Bizga kerak emas. O'zi bizani ha, yo, olishganlik ko'pchilik bo'ldi. Men o'sha kuni o'zi ham telefon qilishdi. Okey. Nech pul deb olasizmi? Yo, men aytdim, to'g'risini aytsam, ko'pchilik aytdim, dogor olib, yo, sotib yuboring, yo, olib keling mashinangizni sotib beraman dedim. Kimdir agar sota olmayotgan bo'lsa, qiynalishayotgan bo'lsa, mayli men pul tikmasdan sotib berishim mumkin. Qo'limdan kelgan yordamim. Az obunachilarimiz bizni kuzatib turgan mana shu Emin Jahongir kanalida az obunachilar. Bu yoqqa endi mashinalar yana tushishi mumkin, lekin mana bu hamma narsasi bor, shu lukli, style, elegant pluslar narxi, lekin hali deyarli unaqa katta unaqa nima deydi? Unaqa katta summaga unaqa tashlab yubormadi. Bir-ikki simga tashladi lekin.
Hozam shunaqa gaplar bo'guncha mashinalar shular edi. Ey, mashinalar ham shu mana Jahongir bitta qo'ysan, ko'rsatasiz-da, ko'rsatdi. Endi qo'ldan kelgancha ko'rsatdi. Hammasi bizani aziz obunachilarimiz uchun ko'rish olishimiz ham o'sha uzoq yaqindan kuzatib turgan, Moskvadan kuzatib turgan bizani qadrlarimiz bor. Boshqa davlatlardan bizani ko'rib turgan akukalarimiz bor. Hammasi sizlar uchun biz ko'rganda videolarim chiqqanda ertaga xudo xolasi chiqadi. Ertaga abetadan keyin chiqib qolsa shu ukamni kanallariga a'zo bo'lmagan Jahongir Uz kanaliga a'zo bo'linglar. Videolarimizni ko'rmasdan o'tkazinglar. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Hammasi sizlar uchun. Chiroyli negativ yozsanglar, chiroyli gaplar yozsanglar biz bundan xursand bo'lamiz. Bizga motivatsiya bo'ladi. Yana bundan keyin yana ishlagimiz keladi. To'g'rimi? Shunaqa. Keyinroq kommentariyada har xil hamma joyda maqtadi. Tandir go'shi borasida. Kimdir g'uzor tandirni maqtadi. Kimdir hozirgidek kitob perevali. Perevali. Kimdir Surxondaryo o'zlarida bor ekan. Endi o'z maqlamiz aka. Endi qarang, hamma o'zi bunda qarasangiz, vodiyda ham, orqada ham 12 ta bo'ladi deymidingiz? 12 ta bo'ladi. 12 ta viloyat. Lekin voqa tomonlikka ko'proq maqtashadi baribir. To'g'ri, endi hozir bizani vodiydan ko'rishadi-da. Vodiyda nima zo'r? Vodiydan? Osh, shashli. O'zi qarang, o'zi ovqatni yomoni bo'lmaydi. O'zbek xalqi o'zi nomradi ovqat qilish bo'yicha. Mang Akbar akam bo'ladi Moskvada. Ovqatlarni rasmini tashab turadilar. Ko'rasiz, videosini ko'radilar. Har Qashqadaryolar, o'zi Qashqadaryo turadilar. Moskvada 7-8 yildanmi qovurlar. Endi menga videolarni uchun jo'natadilar, rasmlarni tashlaydilar. U ovqatlarni ko'rib, shtaqalari sochilib ketadi-da. Haqiqatdan bizani o'zbek okalarimiz, onalarimiz, opa singillarimiz qo'llar gulli o'z duo ketganda. Nomrading-da, baribir o'zbek xalqi ovqat bo'yicha nomrading. Onaxonlarimiz uyda qanaqa ovqatlar qilishadi-da. Hokizlik qilishadi hammaligi. O'shaning uchun o'zbek xalqi baribir go'shxo'r deydimi? Ya hammasi yaxshilikki. Qashqadaryo. O'zan bizani aziz obunachilar uchun ko'p gapiramiz. Xudo xolasa inshaalloh Qashqadaryoga boramiz. Emin sizlar o'sha tandirlar qani o'zingizlar ham bizani Perevol yoki G'uzor qaysi tomon? Zo'ri nomrading. Haqiqatdan zo'ri. Agar mashit tandiri zo'ri desanglar, nomr qoldiringlar. Endi biz bilmaymiz, to'g'rimi? Top boramiz. Ya top boramiz, endi nomrlarni qoldirib ketsa aziz obunachilarimizga. Biza qarang Jahongir bo'lsam, tandirchi okalarimiz, ukalarimiz, emini Qashqadaryoda okalarimiz, o'zi Marataga ham aytadi bilasiz. Qashqadaryoli nomrading deymiz. Biza Qashqadaryo. Qashqadaryo emas, endi qolgan tumanlar okalarimizdan, ukalarimizdan xafa bo'lib qolishadi. Bizani kim ko'rib turgan bo'lsa, biz uchun hammasi nomrading. Shunaqa. Bo'lmasam yakunlab qo'yamiz videoni. Bo'lsa qarang, tandirni nomradingni bo'lsa haqiqatdan telefon raqamidan qoldiringlar. Biz boramiz. Xudo xolasa. Aziz obunachilarimiz, hammasi videolarimiz sizlar uchun bo'ldi. Sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, bizani Jahongir mana shu mehnatlarimizga layklar bosib qo'yib, kanallarimizga a'zo bo'lmagan akukalarimiz bordir, a'zo bo'lib o'zingizlar chiroyli baho berasizlar mehnatlarimizga. Keyingi videolarimiz ko'rishguncha salomat bo'lasizlar. Aka, rahmat. Jahongir, ishlaringizga omad. G'anisher, sizga ham rahmat. Orubjon, sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Mikrofon ketdi. Yo'q. Tugatib qo'y Jahongir. Sog' bo'linglar do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha e'tiboringiz uchun rahmat do'stlar.